Hammaga salom salom do'stlar. Bugun men do'stim Suhrob bilan Minecraftga o'ynayapmiz. Sayohatga chiqamiz. Do'stim, biz qarang, Suhrobning kanaliga obuna bo'lib qo'yasiz. Uning kanali Suhrob Gamer. Gamer, Gamer. Gamerda endi meniki Behruz Gamer. Shunga do'stlar, mana Like obuna bosib Ha, qo'yinglar. Like bilan obuna. Men endi do'stim bilan endi do'stimning gaplarini qabul qilib olasizlar. Gapir, do'stim. Salom salom, sizlar bilan biz Suhrob. Salom salom, sizlar bilan biz Suhrob. Bugun bizlar sayohatga chiqamiz. Do'stimlar, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar, aytganday. Menikiga like, obuna, komment yozinglar. Qani ketdi, o'shni tezroq chiq. Hozir, do'stim. Onang po'qonmi? Hozir. Chiq tez, chiq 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 chiq. Boshma aylanayapti. Assalomu alaykum. Ketdik, kema qani? Kemamiz, ketdik. Shu yerda yo'q, bu yerda aylan. Kemami? Kema bilan burma, lekin uyga qo'yib qo'yamiz. Ketdik. Ketdik, po'xi o'lamiz, kecha yerga spawn bo'lamiz-ku. Narsalarimiz qayoqqa qo'yamiz? Yur, oldimga. Kelasanmi, toshbaqacha? Hozir. Tez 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 tez. Пойдем. Boshim. Chekka qalaysan? Qansan? Ey, creeper! Bon, degan yo'q. Meniki. Lekin zo'r portlash bo'ldi. Do'stlar, creeper. Yo'q, uni bu creeper nima bo'lsa, ya o'zi? O'ldingmi? Yo'q. Bugun keldi. Ismay, Ismay, Ismay. Ya, tepanda kim keldi? Bugun keldi. Qani? Ichkarida. Bo'ring. Bila, boshim yomon aylanayapti. Do'stlar, uzr. Tush, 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 tush. Yo'q, bizda mana Do'stlar, faqat videoni sal ozgina to'xtatib qo'yib yubordik. Nimaga desak, do'stlar, kimdir kelib qoldi. Do'stlar, hozir. Suhrob. Mana shu Do'stim. bilan deyapmiz. Ha? Shu bilan deyapmiz. Shu yerda nima qilamiz? Nima qilamiz? Lekin chetga ko'rsa. Qani? Shu yoqqa qolamizmi? Men daraxt olib kelay топор bilan. Mana daraxtni bo'layman. O'tirish uchunchi. O'tirish uchun mana. Mana. Qani? Qo'yibsanmi? Mana yerda Ovqat. Ibi? Jin tushadi. Игра Steve Puka a игра. Kim u? Do'stim? Bilmadim. Qansan sen? Mod chiqardim yo'sdan. Hozir qo'yib qo'yadi o'shanalar, hozir kirganimdan keyin yo'qamiz. Men kirganmi? Wi-Fi chiqyapti. Yuri bu yerga yo'q. Do'stlar, sal videoni pauzaga olib qo'ydi do'stim. Hozir yo'q. Hozir просто internet ishlamay qoldi. Faqat sal bitta xatolik ketdi. Shunga do'stlar, hozir mana yoqyapti. Yoqdimi? Mana va yo'qdi do'stim. Men keldimmi? Menmi? Mana do'stlar va nihoyat. Давай, do'stim. Uzr, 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 uzr. Bo'l, yetar. Man зажигалка olib chiqmadim men, senchi, do'stim? Yaxshi. Bu yerga o'tirg'ich, meni bu Minecraft. Minecraft. Do'stim, ikkita o'tirg'ich. O'rtamni yonib olib qilsak bo'lmaydimi? Qochib tur. Просто mana yerda yo'q, o'rtani olov qilamiz. Mana yerda olov qilaylik. Mana yerga отдельно o'tirg'ich qilamiz, bilan. Abada yo'lni ketardi bu. Mayli. Nimani sindiryapsan? Tentak. Xato qo'yib yubordim. Qochib. Ozroq taxta berib tur. Menda taxta, nechta taxta kerak? Nechta taxtang bor, do'stim? O'zi senga bir стак senga sovg'a. Bel, давай, tayla. Rahmat. Chekkidan qo'ng'iroq bola. Ma chekkini bor. Nima qilyapsan? Mana yerni yopamiz. Keyin birdan yaxshi olov bo'ladi. Ehe, o'tishsin hamma joy tentak. O'chiramiz keyin. Taqiring yo'qmi? Yo'q, taqi. Olib kel. Uy uzoqdan tentak. San uchun tentaklik ekan. Mana bu yoqqa o'tir. O'tirishga joy qolsin, tentak, o'tirishga. Lo'yga o'tirmaymiz-ku lo'yga. Tinta. Mana do'stim, zo'r bo'ldi. Зажигалка ng qani, o'tirg'ish? Do'stim, зажигалка. Зажигалка ng qani? Зажигалка ng. Oldimda yuribdi, tentak. Beri bor. Shuni olib kelib bera olmaysanmi? Pa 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 pampers. Pa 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 pampers. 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 Зачем нас тебе тушить на шею? Ayo. Kelyapman, kutib ol. Qani do'stim, pauzani yoqdingizmi? Yo'q. Do'stim, pauza qilmadingmi? Yo'q. La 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 la. Yaxshi do'stlar. Ey, Amir, o'g'il ko'rinyapti. Evet, do'stim. Ana, to'g'ri bor ekan. Yo'q, mayli. Do'stim, yo'q. Yo'qmi? Man taqir tutaverolar. Kechqurun yoqamiz. Hozir ungacha biz Man taqir chodir qilish kerak, chodir. Shu taqir, suv. Nechta taxta daraxt bor senda hali? 31 ta. Men o'zimga отдельно qo'laman mana yerdan. Man ketdim, qo'y o'ldirishga. Yo'q, qolma. Chunga, tentak. Ikkita bo'lsa ko'p bo'lar ekan. Ole, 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 ole deymiz. Rona. Yo'q, bitta sakrash berdi. Berdi uchun, ha, beribdi. Man qornim och qolibdi, qornim to'yib oladi. Men daraxt olaman, ne? Oldin daraxt to'lab ko'rdingmi? Men o'zimga shinamgina qilib qo'yibman. O'zimga deyman, ikkovimizga. Shuncha kattaroqda. Daraxt kerakmi? Ha. 8 ta emas. Daraxtni 6 ta qoldi. 4 ta qoldi. 2 ta qoldi. Versta. Va tugadi. Va tugadi. Ber. Ber, tala, tala. Versta yasaymiz. Ma, taxtani tala. Ma 20 ta. Rahmat. Vertakaniga qo'yamiz. Va 3 ta. Ye, bola kimdir yerga o'tish kerak ekan. Hech kim yer yo'q hali. Pastga Tak bertginam. Man nima qilyapman deymi? Do'stim, men 5 ta fakir olib chiqqanman. Mana chiqish bilan kirish. Yaxshi. Uyga ichiga hozir fakir qo'yamiz. Ya har doim yaxshi kelib dam olamiz, bilan. Lagerda shu. Ha, lager. Zaryadga qoldimi? Ha? Zaryad. Yo'q. Ha. Bu narsa ko'p narsa chiqdi. Sen necha foiz senda hozir? 79. 20 foiz. Kam qolibdi. Mayli. Nel foizgacha o'ynaymiz? Mana. Ye, bu kimga yetadi o'shna? Do'stim, ikkalamizga yetadi. Ha. Qancha? Ana, bo'ldi, men mana shu yoqqa yo'taveraman. Shu ikkovimiz mana yoqqa yotamiz, mana. Eshik ochingman, to'xtab tur. Deb uxlaymiz, uxlaymiz. Mana bo'ldi. Qachon kech? Hali kech emas. To'g'on qutdi. Do'stlar, Suhrob sal ozginaga telefon qoldi Suhrobga. Unda ozgina so'zimdan hozir do'stimiz sal tezroq ketsin boshqa gulxanni yoqamiz. Hozir men ozgina taxta olib, shundan keyin tezroq yana taxta qoldi. Yondirish uchun ishlatamiz. Necha yondirsak ko'proq yonadi. Hozir men kechroq tushyapti. Hozir uyga kirib turay. Kechroq bo'lsa ertalab bo'lishini kutaman do'stlar. Hozir, do'stlar, ko'proq layk yig'sak, ko'proq riskaman va keyin shundan keyin yaxshigina video bo'ladi. Videoni xalaligi ko'proq chiqarib turaman. Por ekan baxil video por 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 por. Shundan keyin por por keyin qamoqxona videosi va maktab. Ya, bugun ham maktab videosini, do'stlar, olamiz. Do'stlar, bugun ham maktab videosini olamiz. Mana maktab va Suhrob ustoz va Sarvar degan bola bor. Bu bizdan ikkalamiz ham kichkina. Suhrob, men просто undan kichkinaman. Shuning uchun sal ozgina kutamiz. Shundan keyin shuni ozroq shunaqa qilib Jimgina. Telefon tushmaydi. Ishni o'rgan, kecha Jamshidni ko'rmadingmi? Qanday ishlayapti? Jo'sha qizi. A? Bor, ana mushani olib kelingda, nimani oldiga turibdi? Bu yoqqa turibdi. Do'stlar, salgina video hozir tezroqqa pauza qilib turaman, keyin yana boshlaymiz. Hammaga xayr, do'stlar, va Minecraft tugadi videomiz. Mana sizlarga aytgan Sarvar, gapir. Hamma sog'lom, do'stlar. Do'stlar, mana shu Sarvar просто sal hozir videosida o'zi yarman gapiradi, men ham olaman. Birdaniga подписка qo'yib qo'yasizlar unga ham. U ham, unda 55 ta подписка bor. Behro'zni подписка lari va meni ham kanalimga подписка bo'lsanglar. Hali, do'stlar, men подписка qo'ymayman. Endi menga ham bo'lib qo'yasizlar. Bo'pti, xayr, video va tugadi. Hammaga xayr, xayr. Suhrob, hammaga xayr, bo'pti.